Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shu bugungi videomiz sotiladigan shved paroda dehqonchilik novoslarimiz bor, shularni novosini aytib o'tiladi. Videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video bo'lsa like bosib obuna bo'lib, qo'ng'iroqdan boshlab so'raymiz. Bugun hafta kuniga payshanba, sanamiz 1-iyun 2023-yil, manzilimiz Andijon viloyati Andijon tumanida. Uzoq yaqinda telefonlashganlar bo'lsa, ko'rib turgan nomlarni oxirida uzatib o'tiladi, qiziqqanlarga Uzadan Musalayim misol uchun bilmaganlarga lakasa tashlab beradi, so'ra topib ko'rasizlar. Qani o'zan boshladik. Shved parodalarida zo'llardan deganlar bitta shaqi bor edi, bittasi shaqi yo'q edi. Mana o'sini shaqi o'k kishini kuydirilmagan zavodga yo'qligi chiqmabdi. Mana o'zan boshladik. Ikkalasi ham dekonchi bo'ldi-da? Dekonchi yoshligida olingan. Yoshligida olingan. Mana sirg'alari bilan turdi. Uning shaqi bor. Yoshlari qanaqa endi taxminan bo'lsa ham ular. Mana o'zi 10 toralik atrofida. Mavsumdan kattaroq. Mana o'zi 10 toralik atrofida. Yoshi 1 ham yoshi bo'lmabdi-da? Yosh 1 ham yashar bo'lmagan bunisi bunisichi. 1 ham yashar bo'lgan bu. 1 ham yashar. Kurak yo'q ikkalasini ham. Aniq kurak yo'q. Yoshlari aytildi 1 ham yosh atrofiga mu kattasi bo'lsa, bunisi choqi bor 1 ham yashar atrofida, bunisi kichinor yoshidan. Ikkalasini ham ko'rib tursizlar, shvedda zo'llari, lekin mana o'si endi zotga ham, baqqani ham bo'laveradi. Zotga ham bo'lsa kerak mana o'si. Ikkalasi ham bo'lsa kerak, zotga ham ikkalasini ko'rib tursizlar, oqqa karobkalari ham, polvonliklari ham joyida. Bo'ylari endi 1.35 atrof chiqib qoladi. Burukradan balan. Nalini o'chasi. Burukradan o'shlangan. O'shlangan. Mana shaqa yo'q, burukradan shiroq. Buni sizcha. Pastroq ozgina. Ular yem yemaganlar dadilar? Yo'q. Zotga deydiganlarga esa naqasi. Endi bo'ylarini aytdik, taxminan kilosini endi bilmaymiz. Qiziqqanlar so'ravorasizlar. Yebichi yuvoshligi sog'lomligida ayb yo'q. Nuqson yo'q ham ularda. Endi yurishtirishini ko'rdik, shekkacha udoqlasa nuqsoni ko'rinmadi yurishtirishida ham. Endi hozir novoslarni bekiyap kelib oldik, ketalashni kuzatamiz, lekin qiziqqanlar bemalol kelib ko'raverasizlar. Yemlanmagan zotga deydiganlarga narg novosimiz rasa pari rasa yoshiga yetibdi, shu zotga qo'ygani kuchligidan jonavarda etvoshi ham zo'r, sifati ham zo'r. Endi ozgina qorong'ida ba'zi ko'rinyaptimi yo'qmi, ko'rib tursa sifati zo'r, lekin shaqa ham zavodsiz kuymagan, u ozgina chiqqan xolos. Sirg'alari ham O'zbekistondagi qalalgan. Bunlar ish bundan kim bularda? Buradaki jupiga 19'dan hiç olmaz kam var ki. Jupiga 19 milyondan kam bu. Qiziqqanlarga dona ham sotiladimi? Dona ham sotiladi. Dona ekersizlar. Dona ekersizlar. Endi qaysi birini tanlashga qarab? Dastlabki tanish bilish bormi o'ylanganlarga? O'ylanmayman. Dastlabki tanish yo'q, lekin masalan topsa bo'ladi. Topsa bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab misol uchun olib ketaman deydiganlarga borsa arziydigan darajada zot tomonlar mumkin bo'lsa, shaqi bo'lsa ham o'zi ham polvon ekan janoba, niqligi ham zo'r, hali yem yemagan holatda shunchalik bo'lsa Xudolasi yoshiga yetib yemayib qolsa yana ham kuchayib ketadi. Buni endi zotga zo'ridan. Ko'rdingizlar, yoshlari ham, bo'ylari ham, razmerlari ham haligi. Masalan, sigirga qo'shganini zotga menimcha ma'qul keladigan razmerda. Katta bo'lib o'ta katta emas, kichina bo'lib kichina emas. Sochi zotga 1 yil bemalol ishlab beraveradi. Yemayman. Yemayman-da. Hozmoz kunchalik kepa endi resni yo'qotmagani yeb turibdi, lekin haligi shig'a berilmagan. Shig'a yilmagan. Telefon qurolasizlar, xudo xolasa arzon qilib kelishtirib beringlar. Shu yuk markaz degan Telegramda kanal bor, yozsanglar, misol uchun O'zbekistondan uzoqroqda bo'lsalar, olib ketmoqchi bo'lganlarga shetdan shetga nech pulga borasizlar deb nomlarni yozib qo'ysanglar, o'zlari telefon qilishib, shunchaga yuborib beramiz deyishadi. Osonroq, arzonroq bora olasizlar, misol uchun O'zbekiston Samarqandda bo'lsalar yoki Buxorodami, farqi yo'q, qayerda bo'lishlaringdan qat'iy nazar. Olish hozir kunda borish iloji bor. Eng qizig'i bular qayerga bo'lsa, borsa ham arziydi, keyin yaraveradi ham hali. Hozir kunda kichina mol emas. Sarqanda bemalol ketaveradi. Qiziqqanlarga tavsiya qilaveraslar, dehqonchilikdan axtarganlarga shved novoslar, zo'llari, zotga deydiganlarga ham, baqqani deydiganlarga ham ma'qul keladigan kuchlilaridan. Qiziqqanlarga telefon nomerini ayting. 99-lik. 429. 36-56. Telegramda bor. Bor. Telegramda bor, yozsanglar ham, telefon qilsanglar ham javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon qilaverasizlar, arzon qilib kelishtirib, mana ko'rib tursizlar, shvedni zo'llarini axtarganlarga, dehqonchilikdan axtarganlarga, bozor ko'rmagan? Bozor ham chiqmagan. Chiqilgan yo'q, xudo xolasa, hamma yo'q joyida.